Meni filim qayerda? Filing kerakmi? O'nbak, men seni filingman. Meni qiynashyapti, meni albatta top. O'zbekistondaman. Filmni topishim kerak. Qodir, boshqa kiyim kiyib, sharmanda qilyapsan odamni. Voy, nimani o'ylayapsan? Meni filmni o'g'irlagan odam. Yo, boshqa odami. Voy, вообще o'zbek u. Tinchlikmi, aka? Meni film qani? Qanafi? O'zing jinnilikka solma, filmni san o'g'irlagansan. Prank qilyapsizmi? Kimsiz siz? O'nbankman. O'rmang. O'nbank. Senga bir kun muhlat, filmni topib qo'y. Iye. G'alati odam ekan. Shaxmatchimikin? Filmni oldirib qo'yib jinni bo'lib qo'yganmikin? Xonsaroyi fazo loyihasidan xarid qiladigan bo'lsangiz, 22 oy muddatli to'lovga.